Bitta qizli oilaga kuyov bo'lsang nimalar bo'ladi? Qizim. Kuyov. Yolg'iz kuyov bo'lishni bir qancha plyus tomonlari bor. Eng zo'r tomoni seni kuyov emas, o'z o'g'illaridek ko'rishadi. Keling kuyov, ko'rpachaga o'tiring. Yo, stulga o'tiradi. Ko'rpachaga o'tiradi. Stulga o'tiradi. Borsang o'tkazgani joy topa olishmaydi. Yaxshimisizlar? Qanday bo'lsang shundayligingcha qabul qilishadi. Solishtiraman deyishsa, bojalaring ham yo'q. Kuyovimiz boshqachada baribir. Nimasini aytasiz? Xohlasang senga uy-joy, umuman hamma narsalarni berishadi. Faqat ichki kuyov bo'lishing kerak. Yolg'iz kuyov bo'lishni minus tomonlari esa Etga narsamni olib keldingizmi? Voy, esimdan chiqib qoldi. Ertaga olib kelib beraman. Nimaga olib kelmaysiz? Olib keling. xotining bitta qiz bo'lgani uchunmi? Xarakteri shunaqaroq bo'ladi. Eng ko'p eshitadigan gaping, O'g'lim bilasiz-ku, bitta qizim. Ehtiyot qiling, xo'p? Albatta. Bo'ling, Sardor aka, tezlashing, mashinani yurg'izing, bo'la qoling. Ha, tinchlikmi, qatga? Bobomnikiga dada. Sog'inib qolishibdi-da. shunaqa tez-tez chaqirib olishadi. O'z o'g'illarday ko'rgandan keyin, tabiiyki bunaqa tomonlarga ham chidashing kerak. Beparasat xotin shu sovuqda kuyovga tashqarida yer ag'dartiryapsanmi? Uyalmaysanmi? Uyat bo'ladi. Yuring kuyov, sovuqda turmang. Ichkarida issiqda idish tovoq yuvasiz. Qutlug' bo'lsin kuyov bola, qutlug' bo'lsin. Ichki kuyov bo'lsang nimalar bo'ladi? Birinchi o'rinda ichki kuyov degan so'z ozgina xunukroq eshitiladi. Voy, baxtli bo'lsin. Ichki o'qiganimiz juda yaxshi ish bo'ldi-da. Lekin zo'r tomoni boshqalar uylanish, uy-joy qilish va mashina olishga yillab zo'rg'a yetishsa, sen shunchaki uylanib hammasiga bir kunda erishasan. Qolganlar qaynatasini oyda bir ko'rsa, sen kuniga kamida 10 marta ko'rasan. Chiqdingizmi kuyov? O'zingizda o'tirgandek o'tirar ekansiz, ha? Uzr, Farhod aka. Ha? Dadajon demoqchi edim. Nafaqat ko'rasan, bir umr birga yashaysan. Voy, kuyov, toza uyquchi ekansiz-da. Sizni ko'rib qornilarimiz ochib ketdi. Keling, o'tiring, men etga tez-tez choy ichamiz. Xo'p. Plyus tomonlardan biri esa xotiningni uyga borib kelay degan gaplarni hech qachon eshitmaysan. Biroz g'alatroq bo'lsa ham, bu gaplarni o'zing aytasan. Anu, men uyga borib kelay, oyim sog'inibdilar. Voy, kuyov, bir hafta oldin borgandingiz-ku, yana borasizmi? Ha, mayli, borib kelaversin. Mayli, faqat tezroq borib keling. Xotining bilan o'ylab muomala qilishga majbursan. O, menga qara. Dazmol qatta demoqchi edim. O, uyimdaman deb ko'p o'zingdan ketmagin, tushundingmi? Men sen dodingni berib qo'yaman va shu o'zingdan ketma. Erkak kishini baqirib urishgan ovoz eshitilyaptimi? Sizmi siz kuyov? Yo'q, ashulay ketdim. Hali rosa beraman dodingni. Mazza qilib urisha olmaysan. Mabodo urishib qolsang ham, Ey, yoqmasa shu katta ko'chaxonmi? Bor yo'qol ketaver. Degan gaplarni aytging kelsa ham ayta olmaysan. eng yomoni o'rtoqlaringning oldida xijolat bo'lib, shu tema ochilmasa edi deb turasan. O'rtoq menga qara, turmushga chiqqaniga, uylanganiga qancha bo'ldi? Ketdim. Jonga tegdi. Ichki kuyov bo'lishdan charchadim. Sardor aka, to'xting. Ha, kuyovni haqqimi? Qayting bu fikringizdan. Jon kuyov, ketmang kuyov, bizga siqilish mumkin emas. Kecha doktorga borgandik, doktorlar sanoqli umringlar qoldi dedi. Dadasi aytdi, kuyovimiz ketib qolmasin. Sanoqli umr? Babam, men sizlarga prank qildim. Ishondinglarmi? Hazilni ham tushunmaysizlar. Ketdi ichkariga. Kuyov jo'ra bo'lsang nimalar bo'ladi? Hamma kuyovning o'rtoqlarining ichida eng shu stres kuyov jo'ra bo'lgan deb o'ylaydi. Shuning uchun aslida unaqa bo'lmasa ham, o'zingni hamma narsani biladigandek tutishga majbursan. 50% qizlar kuyovga qarasa, qolgan 50%. Voy, o'rtoq, вообще такой bo'lyaptimi? Kuyovmi? Yo'q, o'rtog'i. Charchayapsizlarmi qizlar? Hech qachon gapingga kirmagan o'rtog'ing o'sha kuni sani og'zingga qarab turadi. Voy, o'rtoq, esidan chiqib qoldi. Gulli kelin salomni oldin beramanmi, keyinmi? Salom beradigan payt salom gulli berasan, xo'p? Alo. Ha, yo'q, bilmadim. Senga bir tiyin bermaydigan o'rtog'ingning puli ham o'sha kuni senda turadi. Soqqali ishlarni ham hammasini o'zing hal qilasan. Karnay surnagini hech birida qaraviysanlar, vaqti yosh bola bo'lib ketdilaring sanlar. Faqat kuyov emas, qolgan o'rtoqlaringni ham o'zing kontrol qilasan. Sanlar qatga? Mashina to'lgan, sanlarni Matizda ketlaring. Har doim shunaqa qilasan. Yaxshi qiz, ketasizmi? Mashina bo'sh. Joy bor, o'rtoqlaringizni ham chaqiring. O'rtoq qudalar chiqdi. Tur. Ya bo'ldi, ketdi, o'tiraver. Ya tur. O'tir. Voy, tur. Nima qilyapsan? Prosta mazza ekanda. To'yda boshqalarga bo'lmasa ham senga aniq so'z beriladi. Hech qanaqa ishing bo'lmasa ham vaqt cho'zib, hammani kuttirib chiqishga netchi. Ha, o'rtoq, mana to'yam o'tdi. Eng muhimi hayajonlanma. Hammasi yaxshi bo'ladi. Men qara. Sekin kirasan, asosiysi shoshilmaslik. Ko'p aql o'rgataverma, jonga tegdi. Shunchasiga chidadim o'zim. O'zim bilaman nima qilishni.
O to'xta, men uylanmagan bo'lsam ham hamma narsani bilaman. Yar yar yarrane yar yaringdan o'rgili. Sardor aka to'ydan keyin ham meni sizlaysiz a? Ha, bu nima deganingiz? Albatta. Va'da berasizmi? Yigit kishi bitta gapiradi. Men sizga to'ydan keyin ham sizlayman deganmidim. Onajonisi, bugun ochilib ketibsizmi? Voy sizlar men g'ashim kelyapti. Senga hazil qildimda, bilaman erkak kishi xotinni sizlamaydi. Bizni zotimizda unaqasi chiqmagan. To'g'rimi o'g'lim? To'ppa to'g'ri, dada. Nima? Choy, Xotiningga qo'yib beradi. choy quyvor, ring. Siz meni boya nega sansiradingiz? Uydagilarning oldida noqulay bo'ldi-da. To'ydan oldin menga va'da bergandingiz-ku. Bilaman. Kelingda bundoq qilaylik, ichkarida sizlaymanda hammani ko'zi uchun, tashqarida sansirayman, ha? Unaqa gapiradigan bo'lsangiz, menga umuman gapirmay qo'yavering. Uf, kech qolamiz, namuncha cho'ziladi xotining, tezroq chaqir. Bo'ldi, siz chiqib turavering, chaqiraman. Hozir chaqir. Unda kirib chaqirib chiqaman. Shu yerda chaqir. Sarvinoz, Labbek. oyim chaqiryaptilar. Kimni? Hey, bo'p qoldingizmi? Tezroq bo'ling. Hey, kimga gapiryapsan? Ha, dadam kirib ketibdilar. Dada bo'p qoldingizmi? Bo'ldim. Men sizni hech qachon sansiramayman. Siz. Hozir. Men sizlarga hammasini tushuntirib beraman. Men to'ydan oldin va'da bergan edim, o'shaning uchun. O'lsini bu akfadan hech narsa eshitilmaydi. Ay na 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 ya sevgili bilu. He, dada tezroq bo'ling, bu obyektni bir oyda bitirishimiz kerak. Kuyovim bo'lmaganida sonsaxonaga so'z qilardim. Ko'taring, chimchiqni ko'tida yurangiz bor, kuyov bola. Choy ichmaysizlarmi? Ichamiz, o'zingizga o'xshagan shirin bo'lsa. Mana qizim, suyuq ering boshqa qizlarga gap otyapti. Aloqada bo'lib tursang, keyin nima ish qilganlarini ham tashlayman. Dada, kazyol bo'lmang. Kuyov bola metrni bersangiz-chi, nimani o'lchayapsiz? Diqqat bilan tomosha qiling. Kuyov bola chiqsangiz-chi, u Instagramda videolar tugamaydi. Abid qo'yinglar, ovqat olib kelaman. Rahmat. Har doim mana shunaqa shildir ovqat qilishadi, qizingizga o'xshab. Sizga o'xshab go'shab kelmasa kerak-da, eri. Ha, dada. Ha, ozgina qoldi. Qaynotam bilan ishlayapsiz-ku. Menga jentra olib bermoqchi. Moni olib beray, moni. Sal jentra kaltaroqda, kalta. Limuzin olib beray, uzunroq, mana uzunroq. Qanani sen men bilan armatura sotgan sheriging? Ofisda. Sen armaturani sotgan? To'xtab turing, ishtonni ko'tarib olay. Sardor! Sen sormadan uying bormi? Hozir dadan kesin urib oyog'ingni sindiradi. Tezda uyga yur. Tezda oldimga tush. Bola bo'lmay ketgur, shom bo'ldi. Ot. Menga qarasan bola. Nimaga qirq chiqmagan kelinday uyda tuxum bosib o'tiribsan? Bunda ko'chaga chiq. Shom bo'ldi, o'rtoqlaring bilan birga o'ynamaysanmi? Ha, mana o'ynayapman-ku. Ergash leska o't, leska. Eshak menda o'ylaylik. O'rtaga tushar o'ynaylik. Bo'lmaydi. Dagadaga o'ynaylik. Davay, ketdik. Men seni otdim-ku, nega o'lmading? Menga tekkani yo'q, men etimni o'tib ketdim, mana unga tegdi. Davay, ot. Bo'tmasa Sardor o'z sangi ishorib kamandaga oladi. Pulim yo'q meni, o'zing to'laysan. Men bilmayman, yaxshi o'yin ko'rsatib berdim. Mana men 5 ta chiqdim. Men ham 5 ta chiqdim. Ketdik, bo'ldi. Sen birinchi. Yo'q, sen ol. Ha, bo'pti. Qo'lim og'riyapti-da, shunda uzoqqa o'tolmadim. Voy! Nima bo'ldi? Endi nima deysan, yutqizib qo'ydim-da endi. 100 dollar ber. Rahmat. Toshkentga ham kelib oldim. Endi joy topsam bo'ldi. Kim bu bola? Ko'zi qora. Menga qara, shaharda qizlari yomon bo'ladi. Ularni o'ylamasdan o'qishingni o'ylagin, tushundingmi? Meni kim deb o'ylayapsan? To'riya qol. Alo, Avaz aka. Qishloqdan kelsang telefon qilgin degandingiz. Men keldim. Yo'q. Ha.
Hozir ko'raman, hop. Xo'p. Avaz aka menga zo'r joy topyapti shekilli. Aytib qo'y, ja ovora bo'vermasin. Abonent xizmat ko'rsatish doirasidan tashqarida. Yotoqxona to'lib bo'lgan. Qanaqasiga to'lib bo'lgan viloyatdan endi keladi studentlar. Qayerdan joy topib beraman? Teng bo'l 2 kishi ekansizlar. Ha? Faqat oila qo'yaman. Shunda hozir uylanib kelishim kerakmi? Ha, ya xavotir olmang, joy topdim. Sal torrog'u, lekin yo'lda bo'yida. Hurmatli fuqaro, bu yoqda yotish mumkin emas. Hujjatlarni ko'rsatib yuboring. Bitta o'zingmi? Ha. Bo'lishi 400 ukam. Ha, bo'ldi, so'mmi? Dollarmi? Aka menga Tashkent Citydan Hiltonning eng tepasidan bo'lish shart emas. Mana ukam, Euro remont. Bunaqasini hech qayerdan topa olmaysan. Metroga ham yaqin, atiga 17 ta bola turadi, bo'ldi. Ikkita kartochka yetadimi? Yangi bolami? Qalaysiz ukam? Ne pisirlab gaplashyapsizlar? Oycham! Pishdi, hozir bilasan nimagaligini. Bunga nima shovqin? Tellani dastingdan teshlik bormi, yo'qmi? Hammangni ustingdan yozaman, jalbi qilaman. Тоже мне. Хорошо, все будет хорошо, все будет хорошо, я это знаю. Dadasi, boshlandi shekilli. Yo'q, hozir. Voy bolam, boshlandimi? Voy ishingizni tashlang. Voy bolam, tez yugur mashina top. Xo'p. Nargi mahallada mashina bormidi? Hey, to'xta, ulgurmaydi shekilli. Nazira xolangni chaqir. Voy, adasi rosa yaxshimanmi? Shu mabda qattiq uryapti. Yoki o'ziga borib kelamiz. Hozir doktor soppa sog'siz deb ketdi. U duk degan u yurak o'zi shunaqa uradi. Men ishga ketsam maylimi? To'xta. Boshlandi. Voy, yo'q, hozir. Hali 3 oy bor-u. Yo'q, 3 oy bo'lmadi. Voy qani, qaysi tomonda? Kelin, chuqur nafas oling. Voy bolam, suv ichib ber, o'g'il. Xudoga shukr. Bo'pti, men dalaga ketdim bo'lmasa. To'xta, aytgancha ismini nima qo'yamiz? Bilmadim, o'zingizlar bilasizlar. Ha, bugun o'zi kun nima edi? Juma. Juma voy qo'yar ekanmiz-da. Renat. Bo'lmaydi. Timur. Yo'q. Akmal. Yo'q. Ibo. Voy. Vashshi bo'lmaydi. Tashlab ketgan. Nima? Kim u? Ha. Voy, unaqa savollar bermasdan shuni tanlashib yuboring. Anaqa hech kim qo'ymagan, ya 5 so'm bo'lishi kerak. Ventilyator bek qo'yib. Hech kim qo'ymaganda. Tez bo'lay, vaqtim yo'q meni. Hozir aka, onasi. Dadasi, ovora bo'psiz-da, uyimizda eshak ham bor edi, o'shanda ketaverardik. Yo'q, nega? Bo'laqa. Ya, Gulmingami? Hozirman. Brat, kenayib chiqadilarmi o'zi? Hozir. Hali men qara 2 soatdan beri kutamiz. Chiqasanmi, yo'qmi? Nimaga bunaqa mashinada keldingiz? Maski BMX yetib keladigan bolarimizga limuzin. Ayuchilar ham kam, 10 top keladigandim. Gulizaxonni qarang, shashar chiqyapti. Yo'q, chiqmayman. Chiqmasang battar bo'l, tushundingmi? Senlar ham jonga tegdilaring. Yo'qol, tur yo'qol. Bo'pti, yaxshi borib keling. O'tirmay ukam ko'zimiz qarab turamiz. Oilada opalaringdan keyin tug'ilgan va uzoq kutilgan bitta o'g'il bo'lganing uchun ham oying uydaligida opalaring seni ko'nglingga qarashga majbur. Lekin yolg'iz qolganingda Sardor. Sardor. Voy, boshqalar gapirganda ishonmagandim, Sardor. Kechdim sendaqa do'stdan. katta opa onangdan keyingi ona alam qiladigan joyi esa seni hali ham yosh bolacha deb o'ylashi. Sardor bo'laqa cho'miltirib qo'y, ishlarim bor edi. Yo'qoling, o'zim cho'milaman. Bitta o'g'il bo'lganing uchun ham har doim puling bo'ladi. Tabiiyki, bunga hasad qiluvchilar ham topiladi. Ukam, pullaring g'ijim bo'lib ketibdi, ber taxlab beraman. Ukaman, bitta pulingni 2 ta qilib beraman. Men buni bergan. Mana qara, bu qizil pul 2 ta, bunga ko'p narsalar beradi. Nima? Aytdim, yosh bola deb o'ylashadi. Kim yutqizsa, hamma ishlarni o'sha qiladi. Rozimisan? Bo'pti. Sen yutdim deb o'ylaysan, lekin Mayli ukajon, o'zi bu uyda mehmon edim. Yaqinda turmushga chiqaman. Sizlar. Ko'nglim bo'shligi yomon-da. Opa, buni menga bering, men o'zim qilaman. Siz buni yeb turing. Qo'yur ukajon, shart emas edi. Rahmat. opa, velikka deb yiqqan pulim bordi, shuni siz ishlating. Mehmonmanda, bo'lmasa olmas edim. Ukajon, opamdan keyin biz ham yerga tegib ketamiz. O'shaning uchun Jonga tegib ketdilaring. Puh, mana. Oyi, og'ir ekan.
o'rningni olib borib qo'ychi ketaveraman. Kecha Toshkentga borgandim, mana shuni oldim mana. Oyi, nima haqida gaplashyapsizlar? Hey, mushta keladigan yosh bola kattalarning gapiga aralashmaydi. Gap o'ylama. Men katta bo'lamanmi, yosh bo'lamanmi? Oyi, qalay, yarashibdimi? Voy, shunaqa ham chiroyli siqsirday bola tug'amanman. Voy, juda yarashib ketdi-ya. Tup-tup ko'z tegmasini. Oyi, daraxtdan yiqilib tushdim. Voy, o'lmasam. Nima yurish bu? Voy, shunaqa ham beo'xshov xunuk bola tug'amanmi? Ha, jasadingga qarab turishingga qarasan. Ha, parazit. Chiroyli bo'lamanmi, xunuk bo'lamanmi? Oyi, bo'ldi, mollarning tagini tozalab qo'ydim. Ha, yasha, o'zing tuppa-tuzuk gapni tushunadigan aqlligina bo'lasan-ku. Qani endiki, birga ovqatlanamiz, bolam. Qara bolam, guruch, kartoshka, sabzi olib kelasan-da 1 kilo makaron ham qo'shib olgin, xo'pmi? Ha, xo'p. Oyi, karam, baqlajon gugurt duvdingizmi? Sen qanaqa gapni tushunmaydigan tupoy esar dovdir tovuq miya bolasan, ha? Ha, turishing qursin sani. Jo'qala. Duguduk. Voy, ey. Shunaqa ham shumtaka qitimir bola bo'ladimi? Nima yurish bu, ha? O'tma niyatga. Ketingda qurting bormi? Qisib yursang bo'lmaydimi? Voy, shunaqa ham latta-lapashang o'sar bola bo'ladimi? O'zing ham kichkina boladan yig'lab, kaltak yeb yuribsanmi? O'g'il bola degan tovonidan o't chaqnab, sho'x bo'lib yurish kerak. Voy, qarashandagi sho'xlik, ha? Urib o'ldiraymisan bolani, ha? Qanaqa bola bo'liy o'zi? Yoshligim mening, yoshligim. Uchiramasang qiz bolaga o'xshab yig'lamasdan. Ey, chelqo'zi qaysi biri? Man nima edi? Ha, seni kuching ko'payib qoldimi, ha? O'g'limni qorniga tepibsan, ko'ylagini yirtibsan. Ha, qani bu yoqqa kelgin. Jim tur, qimirlamasdan tur. Ursan ham. Ur, ha, ur. Qorniga tep, tizzalab tep qorniga. Voy! Menga qara, kecha she'ring esingdami? Maktabga bormayman. Voy, ha nima bo'ldi bolajonim? Menga qarang, muallim opasi, nimaga o'g'limni Feruza bilan o'tkazdirib qo'ydingiz? Voy, nima bo'pti? Yaxshi qiz u, yaxshi o'qiydi. Ey, boshida bitta bor ekan, bitliq qiz ekan. Sarinoz bilan o'tkazdiring. O'g'lim o'tirmayman deyapti. Laylay. Tuxun. Voy, menga qara, qaysi biring o'g'lim o'ynatmayapsan, ha? O'zi meni sochimdan tortdi. Menga ham so'kindi. Qaysi biri o'ynatmadi? Bo'ldi, tushunarli. Qani yur. Bu ham o'ynaydi. Qani bo'l, eshak bo'l. Sakra ustidan. Bo'l. Bo'pti, oyi. To'xta bolam, to'xta. Ustingga manoni kiyib ol. Ya kiydim-ku. Yo'q, sovuq bo'ladi. Bolaga yoz yo'q, qishda qalin kiyinish kerak. Tushundingmi? Ma, shular. Shapkalaringni ham kiyib olgin. Sovuqni qaragin. Ana. Bo'ldi. Nonni o'zing yegin, tag'in o'rtoqlaringga berib bormagin, eshitdingmi? Bo'pti, men gapga ketyapman. Yaxshi o'tiringlar. Men ham boraman. Men xotinlar bilan gap yegani ketyapman. Senga nima bor o'tda? Boraman. Ey, sen bola ham yomon jonimga tegding-da lekin. Bolam, bilmay gapirib qo'yibman. Urra, bugun maktabga kiyim olaman. Shart, molga o'xshab bo'sharib ketmasin, hammang qisib yurlaring. O'zim bilib narsang olaman. Eshitdingmi? Qani yur, oldimga tush. Zo'r ekan-a. Jan sochingga o't tushsin. Ikkalangga bitta sumka yetadi. Sen ertalab borsan, sen obeddan keyin borasan. Sen maktabdan kelib bunga sumkangni bersan, bu maktabga ketadi obeddan keyin. Eshitdingmi? Uka? Mana tuflingiz nech pul ekan? 280 ming opa. Shu-ya? 30 ming beraman, berasizmi? Voy, singlim, mana shu oq ko'ylaklaringizni qora yoqaliklardan yo'qmi? Nega edi singlim? Ha, mana uchalasi pastda yana oppoq yoqani yag'ir qilib keladi, o'shanga qora yoqani qidirayotgandim. Ha, bulardanmi? Ertalab tugagandi-da. Ha, bo'lar ekan. Oyi, sharmanda qilmang. Tavba, mana uningiz nech pul? Oyi, menga nimadir olib bering. Voy bolam, sen birinchi sinfsan-ku. Senga o'zlari hamma narsani beradi maktabdan, bola. Oyi, qornimiz och qolib ketdi. Biluvdim shunaqa deyishlaring. Qani uchalang ham bu yoqqa kelaring. Kelinglar. Qani. Och. Shunaqa deyishlaringni bilib, uydan non bilan choy olgandim. Tez yeb-ollaring, bo'la qollaring. Aka, ayam qachon chiqadi? Bilmadim, o'zlariga kiyim qarab yuribdilar. 3 soatdan beri kutib o'tiribmiz. Tez yurlaring, ammam uzoqga o'xshamasdan. Shu narsa olib bermadingiz. Nima? Olib bermadingiz. O'chir, kul. Hamma qarab turibdi, tishingni oqini ko'rsatib kul. Domingga chiqarma. Yoshligim mening, yoshligim. Oyi! Ha! Esimdan chiqib qoldi. Ha, veligim qayerda? Mana, cho'ntagimda. Oyi, nima qilyapsiz? Ha,
o'ynayapman. O'ynab o'tiribman. Buni qatga qo'ying. Qatga qo'yarding. Boshimga qo'yasan-da. Ke boshimga qo'y. Ha, o'rtoq. Ha, yaxshi, yaxshi. Mana. Voy, bolalarning shunaqa qilibdimi? Hozir to'xtab turgin-da. Men senga dadangni chaqir dedim. Ha, boshingni yegur. Pashshalar 2 soatdan beri haydayman, ha? O'lsin. Voy, eshikni yop. Ha, o'rtoqlaring bilan kelganmisan? Kechqurun gaplashamiz. Abid bo'lib qopda bolalarim, sizlarni ham oila qidirib yurgandir, ha? Ya oyim indamaydilar. Dadam kechroq kel deganlar. Sen ketsang kerak, seni to'shni qidirishyapti. Yo, men yotib qoladigan bo'lib kelganman. Oyi, sizga bitta yaxshilik qilayman. Qo'y, seni yaxshiliging ham kerak emas. Qo'y, tinch o'tiraylik. Har doim Yulduzning konsertiga kirishim kerak deb orzu qilardingiz. Xohlaysizmi shu konsertni uyga olib kelib beraman. Voy, qanaqa? Telegramda Instagram bot bor. Bu yoqda xohlagan san'atkoringizni xohlagan ashulasin topsa bo'ladi. Ha, mana. Yulduz Usmonova. Voy, zo'r ekan-a? Ha, bunda ashulalarni-chi, konsertning zal, keyin 8 ta variantlarini ham chiqarib berar ekan. Ha, buni konsertning zal versiyasini ko'chirib olamizda, televizorga o'laymiz, konsertda o'tirgandek o'tiraverasiz. Voy, xayriyatli umringda bir marta foydali narsa etding-ne. Kel, g'anadaydi yorim. Ha? Voy, mana devorga kim chizdi? Bilmadim. Voy, kim chizgan bo'lsa ham juda ham chiroyli chiqdi-da. Men chizdim. Men seni ko'ryapman. Bonu, bolla qatta. Bolalar ko'chada o'ynashayotgandi dadasi. Tarmayetlar. Yaka dadam. Pishdik. Botir. Ulgurmadim. Dadasi bozorliklar esingizdami? Ha? Bodring, pomidor, balgar, baqlajon. Bo'ldimi? Piyoz esingizdan chiqdi, hamma aytmay qo'yavering. Dada, qaysi ashulani yaxshi ko'rasiz, aytib bering. Ha? Boylama. Ha, yana bitta zo'r bor. Bo'ldi, dada, bo'ldi. Aka cho'milib kelaylik. O'g'lim dadang bilan o'tgan qatta? Ha, cho'milishyapti. Ha? Gaplashib o'tiribdi demoqchiman. Va, suv yetmay qoldi-yu. Bu boqcha boshqa boqcha. O, dada, shu tezachi sal buyoqroq ayting. Dada, Realmisiz, Barsamisiz? Real deganingni darmet. Shake, madam shake. Madam shake. Jonga tegding. Yana oyimga taksi ko'z bo'ldingmi? Ota qilmayapman-ku. Xo'p, bu safar nima? Oyjonni ishlatim kelyapti. Tushunmadim. Bolamiz uchun-ku. Oyjon, magazinga chiqib keling. Nima? Nima dedingiz, kelin? Oyi, jahli chiqmasin, keliniz taksi ko'z bo'pti. Sizni ishlatgisi kelayotgan ekan. Yo'q, shunaqami? Ona xafa bo'lmaysiz, to'g'rimi? Ne varingiz shunda bu? Mana. Spiskadagilarim yarimi yo'q-ku. Nima bola? Yo'lda yeb keldingizmi? Esimdan chiqib qopti. Katta xotin, esiz katta edi? Esarmisiz nima bola? Yo'q. Dadasi, yana taksi ko'z. Mazza qilib pul ishlatim kelyapti. Xayriyat, boshqa narsaga taksi ko'z bo'lsa ham bo'lar ekan-u. Sizniki emas, Oyjonni pensiyalarini. Bu insofing bormi bo'lar shu? Mana emas, bola talab qilyapti. Keling, men bundan ham bering. Kelin, bo'ldi, pul qolmadi. Oyjon, yoshlab qarab ko'ring, balki chiqib qolar. Sen vafsho o'zingdan ketding lekin. Ay, boshladi shekilli. Bo'pti. Nara qarab tur. Buni mana shunaqa sovg'a bilan chalg'itmasam bo'lmaydi. Voy, dadasi mengami? Ha, Valnadan yangi turdagi No Frost xolodilnik, o'zimizning milliy mahsulot. Buni zo'r tomoni shabada qilib sovutadi. Shuning uchun mahsulotlarni yana ham tabiiyroq va sveji saqlaydi. Tokki ham kamaydi, keyin tepasida mana bunaqa klimatni boshqaradigan sensori ham bor. Rahmat dadasi, juda ham xursandman. Xayriyat, taksi ko'zi esidan chiqdi. Ay! Oyjon qatiydilar. Men bu xolodilnikni olib kirib qo'ysinlar. Dadasi. Ko'pda o'ynayim kelyapti. Voy, nima ekandim men bor o'ynavur. Oyi.
Ya, ikkalang ham indamasa ochib yubordilaring. Voy dod xotinim o'g'il bolaga aylanib qoldi. Dadasi tomiz ketganmi, uydagilar bilsin, nima bo'ladi? Yaqinlashma. Ha, xavotir olmang, bir narsada qattiq xursand bo'lsa, o'zimga qaytar ekanman. Endi nima qilamiz? O'g'lim, xotining ko'rinmaydi. Oyisinikiga ketdi. Nima? Mendan so'ramasdan, ha? Yo'q, qilmay. O'zim haydab yubordim. Bir jazosini olsin. Bukan. O'rtog'im, o'rtoq. Choy qo'yib, idishlarni ham olaman. Bildirib qo'yarsan. Ha, odam uyda o'tiraverib chirib ketdi, ko'chaga chiqaylik aylangani. Menimcha pomada yarashmasa kerak senga hozir. Hech o'rgana olmayapman-da, esimdan chiqib ketyapti. Qaysi birini kiyaman endi? Sarig'iniki yarashadi. Ha, shu chiroyli-a? O to'nka sen hali ham tushunmayapsan. O'zingga qarab, godeyni qaragin. Menikidan ham katta bo'lsa kerak. Miyang. Ishlat o'shani. Faqat shu yoqda yotmoqchiman demagin. Nima qilay? Ko'chada yotaymi endi? Faqat uzoqroqda yotgin. To'xta. Menga qarani, o'rtog'im bir haftadan bizga nima qilyapti? Kelinimiz ham bir haftadan beri ko'rinmayapti. Bu nimadir bizga yashiryapti. To'g'risini ayt, alo kim? To'g'risini aytaveraymi? Keliniz. Ha, valna xolodilnigi zo'rda, kullari ham o'zi bilan. Valna kirmoshina ham ishlab chiqaryapsiz-kana? Bo'lmasamchi eng asosiysi o'zimizning milliy brend. Zo'r tomoni valnadan bitta xolodilnik sotib olib, avtomobil yutib olsa bo'ladi. Qanaqa yutib oladi uni? Buning uchun valna xolodilnigini sotib olib, undagi kodni maxsus botga yuborsa bo'ldi. Aytgancha, bu xolodilnik senga. Yo'q, rostdan. Voy rahmat, rosa ham xursandman dadasi. Voy, onasi o'z xoniga qaytding. Voy rostdan. Siz menga qarang, kecha menga yerda yotdi betdingizmi? Oyijon bilan Adajon yonida xotinim emas, o'rtog'im deb betdingizmi? Men sizga ko'rsatib qo'yaman qanaqa o'rtoq bo'lishini. O'zim ham bilaman. Siz meni yaxshi ko'rmaysiz, yomon ko'rasiz. O'g'il bola bo'lgani yaxshi ekan. Rostdan odam bilan ko'rishmoqchimisiz? Ha, bu gunoh. Unda aytib qo'y, odamning antiqa odatlari bor. Tanimadim, siz kimsiz? Gapiring, nega jimsiz? Siz ham odam bilan repetib gaplashishingiz kerak, bo'lmasam jahllari yomon. Adam, men choy damlab kelaman. Tovuq tug'adi tuxum. Assalomu alaykum. Sizda aniq ketgan tom. Va alaykum assalom. Qizim, bo'ldimi kiring? So'ppaymasdan o'tiring. Og'aynim ismi Ahmad. Mana o'tirdim, rahmat. Gapingizdan boshim gangib ketdi, Toshkentning havosi changib ketdi. Yaqinda yog'adi qor, menda nima ishingiz bor? Men burun, men bulab, qizingiz g'irt. Yaxshi qiz, dadajon, shuning uchun keldim. Radarlar bosib ketdi sho'pirlarning yo'lini. Bu yigit so'rab ketdi qizimizni qo'lini. Mani qizim hali yosh, tushundingmi? Qovobosh. Botib ketdi bu terga, buncha ururmang yerga. Oyjon, yaxshimisiz? Yegim kelyapti uzun. Gapini qara qizim. Senga sovchi bo'lib ketdi. Shu gapiga yepti. Men turaman panada, o'zingiz gaplashing dada. Nima sasyapti? Fu, siz nima deysiz shu? Bifshingizni kim bilandir ushlab oldingizmi? Gapiring, tilingizni tishlab oldingizmi? Obedga makaron yeganman, men faqat qizingizni deganman. Burningizni oqda artib oling, ko'ylagingiz yangi bilan. Siz qizimga mosmassiz. Pashol, tengi bilan. Kim menga qarshi borsa, urushib tepishamiz. Qizingiz bilan 1 yildan beri addushi sevishamiz. Agar bo'lmasangiz, latta qizimni beraman albatta. Faqat hovlimizdagi o'tlarni o'rish kerak. Qizimning akasi bilan ham gaplashib ko'rish kerak. Maymunlar bitiri teradi, dadang baribir seni beradi. Endi nima qilamiz? Nima o'ylanasan? Akam bilan umuman boshqacha gaplashish kerak. Qani kim bilan gaplashish kerak ekan? Bu yoqqa kelsinchi. Dadasi, yaxshi haydayapmanmi? Vobshe zo'r, yorib yuryapsan. Boshidan boshlaymiz. Qara, shuncha o'rgatdim. Endi o'zing. Sekin yurib orqaga olib chiqchi. Zadniga yurish uchun erga qo'yishing kerak. G'alati-yu, jahlingiz chiqmaydimi axir? Sen srochna farosating bilan yarashib olgin. Aha, yaxshi. Sekin to'g'riga yuraverasan. Keyin qayerga yuraman? Lokatsiyaga qarab ketsang adashmaysan. Aha. Nima qilyapsan? Yo'lga qara. O'zingiz lokatsiyaga qarab ketdi deysiz-ku, siz yo'lga qarashingiz kerak. Ha? Senga havasim keladi, sveji miyang bor. Umuman ishlatilmagan. O shilqim birov xotiniga signal chalishga uyalmaysanmi? Menimcha 15 sekunddan beri yashilda to'xtab turganing uchun chaldi. Men o'zi yaxshi haydayman, siz gapirib chalg'ityapsiz. Ha, bo'pti, jim ketaman.
voy nimani bu riqatga bosing voy gapiring o'rgatib keting menga voy dod Tak, tushunarli. Pampers to'lib qopti. Olib kelib bersangiz almashtirib beraman. Xo'p. Ha, aytgancha, switch ham olib olinglar. Ey, nima bu? Mashinaga pampers kerak ekani nechilik taqiladi? 45lik. Bo'ldi. Endi umuman mashina haydamaysan. To'g'risi, mashtumga keldi. Uzr dadasi, lekin men siz o'ylaganchalik hech nimani bilmaydigan ahmoq emasman. Uzr onasi, men seni xafa qilmoqchi emas edim. Ketdingmi? Switch nima bo'ldi? Ha, mana. Aytgancha buni mashinani qatiga tiqadi. O'qituvchini o'g'li bo'lsang nimalar bo'ladi? Ham o'qituvchilarga laqab qo'yib xohlaganingcha ustidan kulasan, lekin Hozir kimmi darsingdan takasaqol dars berdi? Kimni aytyapsan? Ha, tarix ustozchi. Dadasi-ku jinni. Takasaqol. oyini darsida esa bu ahvol. Abdumannonov. Changash qalanmasdan to'g'ri turing, ko'ylagingizni qirq qilyapsiz. Oyingiz bechara bu ko'ylakni qiynalib, o'lib yuvib dazmol qilsa kerak-a? Xo'p. Darsni boshlashdan avval hamma telefonlarni olib kelsa, mana men o'zimdan boshlayman. Dadangni darsida ba'zan ichingdagini aytib olishga imkoniyat tug'ilib qoladi. Ustoz, men telefonimni qo'ymasam maylimi? Nega? Meni telefonim yo'qda, uydagilar olib berishmagan. Ha, uyda ishdan qocha olmaysan, maktabda esa darsdan. Abdumannonov. Qayerga? Hozir. Dada eshitdingizmi, Rustul ustoz kelmabdilar o'shanga biz sekin, ha? Yo'q, kelmabdimi? Unda tez xonaga kiringlar, men dars o'tib olaman. Menimcha hamma o'quvchilar eng yomon ko'rgan narsa bu. Bolalar sinf fondiga hamma pul olib keldimi? Namuncha pul yig'urasizlar, yaqinda ham nimadirga yig'dik-ku. Bo'pti, qancha? 10 mingdan. 10 ming? Namuncha ko'p. 1-oktyabr yaqinlashganda esa Sardor, bitta sen qolding. Berasanmi? Voy, insof bilan-da, yana nimaga? Ustozlar kuniga. Nega shuni voqiliroq aytmaysan? Tak, nech puldan yig'yapmiz bolalar? 50 mingdan. 50 ming narsa bo'lmaydi, kamida 100 mingdan yig'ishimiz kerak. boshqa paytlari ota-onang seni sinfingga darsga kirgani uchun qanchalik xijolat bo'lsang, 1-oktyabrda bundan shunchalik xursand bo'lasan. Sovg'alarni o'zing olayotgandek ko'zing quvnaydi. Chunki bu sovg'alar qayerga borishini sen yaxshi bilasan va ularning ichidan albatta senga mos biror narsa chiqib qoladi. Aytgancha ustozlar, bayraminglar bilan. Maktabimda Qarindoshing bilan bitta sinfda o'qisang nimalar bo'ladi? Senga yoqsa ham, yoqmasa ham bu sinfdoshing, ya'ni qarindoshing bilan bitta partada o'tirishga majbursan. Uni sharofati bilan maktabingda bo'lgan hamma ishlar o'zingdan oldin uyingga yetib boradi. Qarab tur. Dada, assalomu alaykum. Sutni separatordan chiqarsa nima chiqadi? Qaymoq? Qaymog'ingni chiqaraman. Chekyapsanmi, hayvon? Menimcha u o'zini senga qorovul deb o'ylaydi. Sardor, qaravot. O, Darsdan keyin bolalar bilan kompyuter o'ynamasdan to'g'ri uyga borgin. xo'p bo'ladi. Lekin qarindoshing bilan sinfdosh bo'lishni o'ziga yarasha plyus tomonlari ham bor. Masalan, u xuddi opang yoki singlingga o'xshab senga mehribonlik qiladi. Qarindoshlik hurmati uchun uyga vazifalar yoki darsdagi topshiriqlarni bajarishda ham qo'ldan kelgancha yordam beradi. Menga qaragin, basharang yorib qo'yaman, tushundingmi? O'nayno, kuching ko'payib qoldimi? Qiz bola bo'lsa ham yoningni oladi. Lekin faqat maktabdagi gaplarni uyingga emas, uyingdagi gaplarni maktabingga ham yashin tezligida yetkazib turadi. Abdumannonov, nega kecha darsga kelmadingiz? Ustoz mazzam bo'lmay qolibdi. Aldavatda ustoz bolalar bilan futbolga boruvdi. Yo'q-e? Hammasi ham mayli, lekin boshqa sinfdosh qizlaringdan rashk qilishi ortiqcha. Men senga nima qildim? Agar yana bir marta Sardor yonni ko'rsam, dabdilingni chiqaraman. Bo'ldi, jonimga tegib ketding. Sen bilan bitta sinfda o'qishdan charchadim. Boshqa sinfga o'taman. O'quvchilar tanishinglar, bu bola bugundan boshlab bizning sinfda o'qiydi. Maryam. Uzr. Yomon qilyapti, mashtum. Keling, nima xizmat? Ha, aka, orqamga banka qo'yib qo'ying. Ha, xo'p, kiring. Keling, yoting. Nima bu? Bunaqa banka emas, aka. Ha, yana ham kattaroq demoqchimisiz? Unga yaqinda ikra yopdik-da. Yo'q, aka, bunaqa kichkina bankacha bo'ladi, o'shanaqa o'zi nimadir tushunasizmi? Bu nima deganingiz? Menga shubha qilyapsizmi? Bilasizmi men kimman? Men manualniy terapiyachiman. Aka, uni peshonaga yopishtirib, ana qon so'raydigan bor-ku, oti nima edi o'shani? O'shani qo'ysak bo'ladimi? Ha, всё, men sizni tushundim. Kek onasi senga ham ish topildi. Oho, aka nima qilyapsiz? Kim bu? Ha, kelingiz, o'zingiz qon so'radigan kerak dedingiz-ku. To'xtang. Bo'ldi, ketavering. Nima qilasiz hozirga? Massajga yoq qolmagan ekan o'shanga.
aka men ana narsaga qiziqaman. Anaqa peshalaganda qilib, urganda ne qon chiqadi mana yerdan. Ha, mana biz bilamiz uni. Ular o'zi noto'g'ri qiladi. Nima keragi bor peshonani teshib? Mana bu ikkita teshik bor. Mana shu yerdan chiqaramiz. Sharshara bo'lib ketadi, ishoning. Nima qilyapsiz aka? Nima qilyapsiz? Qirs degan ovoz chiqardi, shunaqasi. Ot, ne otmaydi bu? Men shunday turaveramanmi? Chuqur nafas oling. Bo'ldi, turavering. Bo'ldi. Turing. Hazillashmang. Biz qo'limizdan kelgan hamma ishni qildik. Men nima deysizlar shu yergacha ekanda endi. Ha, o'ting. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? To'g'ri keldimmi? Keling, singlim, qarsillatish kerakmi? Bo'ying uzun bo'lsa nimalar bo'ladi? Maktabda jismoniy tarbiya darsida har doim birinchida turasan. Ha? Shu laqablardan bittasi aniq saniki bo'ladi. O, shilanka. Ey, terak! O'nayni uni qara. Nima? Qoch. Loyiq razmer esa har doim muammo. Oyim men sizlarga shim olib kelinglar dedim, shu o'rtaga olib kelibsizlar. Eshiklarga boshing tegib qoladi, mashinaga o'tirganda esa oyog'ing sig'maydi. Uydagilar esa bo'yingdan mazza qilib foydalanishadi. Aka shu kaptusida o'yinchog'imni olib bering. Nimaman senga? Bor o'zing stul qo'yib ol. Dada. Oy. Yomon bir mushukni ruschasisan-da. Hozir. Lampochka almashtirish, qisqasi tepada bo'ladigan hamma ishlar sani bo'yningda. Lekin zo'r tomoni, birontasi bilan urushib qolsang mazza qilasan. Qo'li umuman yuzingga yetib kelmaydi. Kinoda, konsertlarda yoki uydagilar bilan televizor ko'rganda eng ko'p eshitadigan gaping: Aka boshingiz oling, to'syapsiz. Qizlar bilan uchrashuvga chiqqan payt esa o'zingni yana ham uzun his qilasan. Rasmda boshqacharoq edingiz-da. Qanaqaroq edim? Unda bo'yingiz bilinmagan edi. Demak, rozisiz. Qisqasi o'zingga mosini topib olish ham oson emas. Oyi, bo'lmaydi bu qiz. Bo'yi 1.75 ekan. Belimdan kelib qoladi-yu. Kichkina jon kichkina dada, yana yorim kichkina voy dada.